Üke xonlarım, caniniz taştan bolsun qadrdonlarım. Musafirda yürgen can jigarlarım. Ey akka uka akka uka, siz bilan birga daima quvonchlar olib kelar sizga. Akka uka akka uka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga. Akka uka akka uka, siz bilan birga daima quvonchlar olib kelar sizga. Akka uka akka uka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga. Bilaman ba'zida omad kelmas hech, tushkunlik tonini darhol do'stim yech. Omading sinagan biz bilan do'stim, bu bir kam dunyoda tavakkal qil do'stim. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar xola? Kulluk bo'lsin mashinalar. Biz Akuka kanalidan keldik. Xabaringlar bo'lsa, biz Akuka kanalida 63-chi turga start bergandik. Glavniy prizimiz, ko'rib turganingizdek, sizning xonadoningizda BYD avtomashinasi. Biz hozir sizlarga yutuqni topshirish uchun keldik. Tabriklayman avvalo. O'yinimizni kim o'ynagandi? Keling, keling. Kulluk bo'lsin mashinalar aka. Ismingiz nima? Ahmadullo. Ahmadullo. Qachondan beri o'ynab kelyapsiz? Ancha bo'ldi, bir yildan o'tib qoldi. O'z Rossiyadasiz. Rossiyadan kecha kech payt keldim. Kulli bo'lsin mashinalar endi. Bu turga nechta bilet oldingiz? Qanday taassurotlar bo'ldi? Bu turga bir dona bilet oldim. Yaqinda tayyorlandi. Keling, to'g'ri kelingiz. Keling. Keling xolajon. Keling xolajon. Kulli bo'lsin tog'ajon. Yaxshi kuningizga nasib qilsin. Kalitlarini topshiryapman. Endi obunachilar bizni kuzatib turibdi. Endi gapinglar bo'lsa, kameraga qarab gapirishingiz mumkin. Alloh. Allohim rahmat. Shunga mana bizga nasib qilgan, qolganlarga nasib qilsin. Hamma salomat bo'lsin. Bilaman ba'zida omad kelmas hech, tushkunlik tonini darhol do'stim yech. Omading sinagan biz bilan rahmat. Shu kompaniyadagi ishchilarni ham, hammasi kelgan mehmonlarni ham, tanzorlaring sog' bo'lsin, umrlaring uzoq bo'lsin, topganlaring ham hamisha shunaqa xalqni yaxshi kunlariga buyursin, omadlaringni bersin, kasb-koringa hamisha Alloh barakotini bersin. Shunday yaxshilik kunlarda hammani xursand qilib nido ko'rishni nasib qilsin. Alloh kelibdilar, kelibdilar. Akka uka akka uka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga. Akka uka akka uka, siz bilan birga daima quvonchlar olib kelar sizga. Akka uka akka uka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga. Mahallaga kirib viqor yursang, eng so'nggi mashinada changitib o'tsang, qanchaga oling deb so'ragan do'stga, aka-ukalardan yetdim desang. Bunday kerilib o'tganda, bunday ortingga qaraganda, hamma ortingdan qara. Assalomu alaykum, birinchi o'rinda shu obunachilarga, shu narsa o'yinda ishtirokchilariga, shuni boshqaruvchilariga rahmat aytamiz. O'yinlar ishonarli ekan, hammasi to'g'ri, mana xudoga shukur. Mana o'ynagan ekanmiz, yutibmiz, olib kelib berdilar. Doim hammalaringga bersin, omadlar bersin. Nimaga niyat qilgan bo'lsa, Allohim niyatini bersin. Allohim tinchlik xomizni omad bersin. Kim orzu xohlagan bo'lsa, shu orzusiga yetishgin. Mana shu niyatlarimiz hamma uchun bo'lsin. Tinchlik bo'lsin, omad bersin. O'g'limga mana mana o'ynagan ekan, yutdi. Allohim shunga hammamizni yetgan ekan, qolganlarni ham yetkizsin.
Allah'ım razı olsun. Selamünaleyküm. Adresinize selamünaleyküm. Rahmet hamilelere. İnşallah oynayanlar yaxşı niyat qılırlar. Yaxşı niyat qılıb oynayanlar çıxarırlar inşallah. Hammaga rahmat obunachilar. Shu o'yin uchun tashlagan pullarga hammalar rozi bo'linglar. Biz ham shu anchadan beri o'ynadik. İnşallah yutishimizga inşallah yutdik mana xudo xolasa. Hammaga rahmat. Aka-uka, siz bilan birga xonadoningiz quvonchi biz bilan birga.